Ko'rinchi. Bular urg'ochi eldi. O'zi solingan urg'ochilari. Yonidan ham tayyorda ishlatilmagan variant. Yaqinidan o'rganyapti bitta. Qo'y, to'rini o'rin. Rangini, yoshini. Mana. Elbe. Jonovorlar hali chiqarmadi. Birinchi tug'ma elbe. Jonovor rosa egasi foydalanadigan paytiga kelganda olib kelyapti bu. Endi ustiga qo'lingizni qo'yib ko'ring. Kela mana. Qo'lini ko'ryapsiz-a, qo'limi? Ashaddiy obunachilarga, ishqibozlarga o'tamiz endi. Gap. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'yboqar kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, yukli ishqibozlari va chorva soliq ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtekstilni oldinamiz akalar. Bugungi video syomkamizda Tojikistondan kelgan o'sha mashhur akalarimizni xonadonlardanmiz akalar. Kecha qo'chqorlarni chiqarganmiz, mana bugun soliqlarini, charchoqlarni chiqarib fardi bilan qilib qo'yishdi akalar. Ashlada sizlarga narxlarini, dastavkalarini, hamma ma'lumotini video davomida chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz akalar. Kanalimizning mehmonlari bo'lsa, o'ng tarafda qizil podpis tugmasi bor. Ashin bir marta bosib kelsanglar, bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz akalar. Soliqlar o'ta tozalar ekan, toza variantlari ekan. Yaltiroqlar akalar. Birinchi tug'ishga hozir bo'g'oz qisirligini bilib beramiz akalar. Hali tish yormagan qo'zi. Ko'rdingizmi? Bular urg'ochi eldi. O'zi solingan urg'ochilari. Yonidan ham tayyorda ishlatilmagan variant. Yaqinidan o'rganyapti bitta. Qo'y, to'rini o'rin. Rangini, yoshini. Mana. Elbe. Jonovorlar hali chiqarmadi. Birinchi tug'ma elbe. Jonovor rosa egasi foydalanadigan paytiga kelganda olib kelyapti bu. Endi ustiga qo'lingizni qo'yib ko'ring. Kela mana. Qo'lini ko'ryapsiz-a, qo'limi? Endimi qo'g'irg'ani. Oldidan bitta o'ring. Qo'zi soliqlarimiz shunday bo'lib ketgan, kela. Oldidan bitta. Qo'shlarni, tosh qismini. O'g'ini ham, qo'llarini ham ko'rsating, Elbek. Baquvatligini o'ng'ay. Soliqlar o'ta tozalari kelgan, kelaman. Tavsiya qilib qolamiz. Elbek, soni nechta buni? Soni batta 55 ta, Elbek. Soni 55 ta. Ichkarida tayyorlashga ulgurmading, Elbek. Ichkarida sheriklari bor, Elbek. Ichkarida sheriklari bor, ha? Hozir lekin naqd video chiqqan 55 ta. 55 dona, Elbek. 55 ma haydi ko'rsating. 6 qashqa ekan shuni so'ng. 6 joyda. Mana shu to'p ketganda qolarlar. Bu 80 dan yuqori mashinalar. 80 dan. Uzunliklari ham 90. Akalar, buniga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Endi qo'lni o'lja bering ana. Qani 1 2 3 4. Ko'rasizmi? 4 qatta qolyapti. 85 ekanda shunday. Buni solib qaranglar, akalar, bo'yini. 85 chiqadi bu emas qo'ydi. Xudo xolasi chiqadi, Elbek. 85 chiqadi. Xo'la qani? Qo'ydi. Yoshini ko'rsat. Bu Elbek, hali 3ta 4tadan tug'ib, qarib yoshi o'tgan qo'ymas Elbek. 3ta 4ta tug'sa qo'y yoshi o'tib qolmaydi. Lekin rosa asal joyi o'tib ketadi Elbek. Bu Elbek rosa payida Elbek. Bemalol 4ta 5tadan bolasini olib sotsa ham yosh hisobda sotiladi. Buni ichida qo'chqor yurganmi, yurmaganmi? Yo'q, buni ichida Elbek qo'chqor qo'shib qo'ygan ekan egasi. Garantiya beramiz Elbek. Qochgan, qochmaganiga. Ovorib qo'chqor bo'lsa, qo'chqor qo'shib qo'yishaveradi. Qo'chqorlar yo'q bo'lsa, 10 ta, 20 ta yoki optimal edigan odamga o'zim gap yo'q qo'chqorlar bilan qo'shib beraman. Qo'chqorlarga ichida yurgan, to'g'rimi? Ichida yurgan. Qochgani ham bo'lishmaydi, hurmatli obunachilar, qochmagani ham. Ular hali Elbek qo'chqorga o'xshaydi. Hali qo'ziligi uchun aniq bitta ma'lumot gapirishmayapti. Bu aniq qochgan deyishmayapti akalar. Lekin qochib qolgan bo'lsa omadlaring. Lekin qochadigan qo'ylar, lekin hozir ham bitta qo'chqor olib, masalan 4 ta 5 ta oladiganlar, bitta qo'chqor 4 ta soliq qilib olib, bitta oila qozonlar bo'laveradi. Yana o'r. Qo'chqor yo'qshi. Qo'chqor bas akalar, soliq. Ne yaşlı yani gör zaten. Bir kısmını alayım da koptayım. Ama az yaşlı yani. Bu kolleyim. Ebe biraz su. Daim sağlık hap geri olur muyumuz? Ne bence? Doğru alayım. Yaşlı bu masa hap gemiyimiz elbe. Yaşlı bu masa hap gemiyimiz. Sıfatı ot kiri bu masa hap gemiyimiz elbe. Ana o sağlıklar gör zaten. Bu sağlıklar bana. Ola. Yaltiroq. Yana Elbek yaltirayapti. Yana yaqinidan oldi. Yana ham bular Elbek hali charchoq holatda, hali charchoq chiqib, bir qo'ylar o'zini ko'rsatsa, bu qo'yni bir kishi eplab tura olmaydi Elbek.
Baquvat akalar badani ham semiz ekan. Etini yo'qotmaydi, masalan, qotsa ham, boshqa bo'lsa ham, tuqsa ham. Etini yo'qotmay bolani yaxshi boqadi. Tojikda qo'yini bilasizlar, bilan. Mo'ray. O. Mo, mo ustiga ahamiyat berasan, Elbi. Mana et ingichka, mana et chotda bas, Elbi. Oldi ham, orqasi ham baquvat. Dumba ham bir xil ketgan. Qarang. Dumbar qay? Tikka dumba. Osilmaganda qaranglar, yig'almaydi. Osilgani yo'q. Qana Elbi mana. Yetim şöyle yiyin. Otto yok yani ya. Gene otto bu sabır kane. Gözü kanaştıran. Allah ne kane elbi. Allah mı tuvasat peki. Ha? Bu sorakımızı yiyin bana. Görüyorsun mu? Bu kadar. Bu bir kaç kilo. Bence mi olur? Bir tek hemen tarihi yoz fikirlerini bildirip yazdılar. Şuna koyla tofkeyle. Ah hadi. Yaşık hemen tarihi yazıp. Fikirlerini bildirip yazdılar. Like de ayağımı bastırıyla. Bunu dastakalarını katke çakınamız. Elbi otto mu alışsa. O'zbekistonni xohlagan joylariga yuborib beraman. O'zbekiston bo'ylab dastavka bor. Yo bir dona, ikki dona oladiganlar. Bir dona, ikkita, uchta, beshta oladiganlarga elbi vodiy bo'ylab Toshkentgacha yuborib beraman. Bir dona oladiganlarga vodiy bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Samarqand taraflargacha yana bitta ikkita oladiganlar. Bu kelishilgan holatda endi Elbi. Kelishilgan holatda. Hozir jiji gazlar ham muammo bo'lyapti. Qidirin olar lekin, ha? Ha, jiji mashinalar Elbi mol qoldi. Bu qolgan. Qolgan. Solo nima deyapti? Kelib etini ham ushlab ko'ritsin. Bu alidaqa shilta solo emas Elbi. Eti ariq o'tini qo'yib emas Elbi, ha. Bombacha janavorlar. Ajab yo'q. Baquvat ekan solo. Xo'p, endi buni narxini nima deymiz endi obunchilar? Narxi organ edi. Narxini? Narxi o'tar. Optimal yonlarga qanchadan qo'yamiz endi narxini? Xo'p, endi optimal yonlarga 3 milliondan beraman, Elbi. Optimal yonlarga 3 million so'mdan bitta joyga beriladi. 60 tasini olganingiz 3 million so'mdan qilaman, Elbi. 55 tasini olganingiz. Xudo xolasa narxiga ham misol bir yil bitta bolasini olib turib sotsa ham Elbi kamida 3300 dollarlik bola beradigan qo'ylar Elbi. Xo'p, buni 3 million so'mdan optimga birinchidan bir 10 dona endi mana pulim sal ozroq 10 ta olishim kerak deganlarga qanaqa. Maydasini 28 dan yo'q, unaqa batta 10 ta mayda qo'yi yo'q Elbi. Mayli 3 ta 4 ta 5 ta maydasidan chiqarib beraman, 2 million 800 mingdan qilib beraman. O'shani bir 10 manga 10 ta qilib bering deding obunachilarga bo'lsa-chi. 10 ta qilib bering deganlarga kelishamiz Elbi, telefon qilishaversin. Xudo xolasa bitta oladigan odam ham telefon qilaversin Elbi. Mana misol uchun mashqoyda olaman deyapti, mana qarang, o'rtasi rejimchi. 3 million yeb beraman Elbi, mashinasini olaman desa. Va buning ichida endi Elbi katta juda qimmat pulga sotiladigan qo'ylar bor Elbi. Mana optimal edi odamga mana shunaqalari ham ketadi Elbi, lekin mo qo'ylar Elbi. Bu ha? Ha, qibaland. Sog'lig'ini sog'lig'ini. Ko'rsating. Tanlab olaman millionlargacha. 15 ta 20 tasini tikilib tanlab olaman. Kelishamiz Elbi, holatga qarab turib kelishamiz. Chiqam tobobam tuymaydigan qilib xursand qilib beraman. Lekin akalar qo'ydi tozasi. Shu bilan 5 yil, 6 yil bemalol buni bolasini olib ko'paytirib, zotni ko'paytirib, zotni kuchaytirsa bo'ladi. Endi shu xudo xolasi 1000 ta, 2000 ta olib ketadi. Bu barakali qo'y endi. Barakasi. Ha. Qo'ylar, mana bu sog'lar. Mana Elbi ko'rsatganim yo'q bu qo'ylar. Sog'lar kerak. Adbenning hazratsa bu ko'rinaveradi, eng kichik, eng chiroyli ekan qo'ylar. Elbi buni hali maydasini necha puldan berasiz deysiz-ku? Biz maydasini o'sha yerda o'zida chiqarib olib kelamiz. Maydasini qo'shib olib kelmaymiz Elbi. O'sha yerda borib, batga mayda qo'yib olib kelib yo besqat qo'yib olib kelib, nima kerak bu? Bu sotilmaydi shuncha qo'yib olib kelyapmiz Elbi. To'g'ri, keyin qo'y. 2 kun, 3 kunga qolmasdan 200 ta, 300 ta qo'y sotilib ketadi, nima kerak? Bizdan qo'yadigan odamlar yozib qo'ysin kommentariyaga, men 5 ta oldim, men 10 ta, men 50 ta oldim deb yozib qo'ysin. Optim olaman desa O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa bir ozginadan bir kelishadigan joy bormi? Qo'rg'ay, endi baribir 3 million so'm deyapsiz, endi baribir 3 millionga endi uni qarang. Qo'ylarni sortiga hisoblaganda arzoradi-yu, baribir. Bab o'tib bering deydi-da telefon qilgan odam. Endi 3.5 milliondan nima yapti? Bab telefon qilgan odam ozgina o'tib bering, hammasini bitta joyga olyapman deb so'rayapti.
Hop telefon qilsam bonus yo oldingni hayron qilaraman. O'tadigan joy bor. O'zim tushayotgan olganmanda Elbi. Buni men hozir vali firibgarlik qilib 3.5 dan 4 million chiqaryapti. Bunaqa soliq kelmayapti deb gapirayotganim yo'q. O'zim ham tushayotgan olganman. Optim 72 tasini olganman. 3 milliondan optim yozgina foyda qilamiz Elbi. To'g'ri gapdi. Mayli, yana nomi to'lsin. Ashaddiy obunachilarga 3 milliondan o'tib beramiz. Ashaddiy obunachilarga ishqibozlarga o'tamiz Elbi. Gapir. Nadegasin. Agarda tavsiya qilamiz. Qo'ylamiz qatti turib deganlar yana bir qator manzilda ishlab ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu tekstilini oldan sizlarga video syomka chiqaryapmiz. Agarda ekranni nomiga telefon qilib aloqaga chiqishlar ham mumkin. Agarda dastlabki arzasini ham aytib O'zbekiston bo'ylab agarda. Sen arzasini ham aytib o'tdi. Bu 50 kilo, 45 kilolik sog'liqlash. Bu tirik, ha? Ha, yo 65 kilo, 70 kilo shu deb jo'yaversin. Kilosi. Odamlar faras qilib olsin. Bo'yi 80, 80 plus 50. Kilosi 60 kilo, 65 kilo, 70 kilo yesin. 70 kilo yesin. Hurmatli obunachilar. Ishaman yana bo'lsa telefon qilib, masalan, ustiga kelsalar, kelib, tortiman ko'rsatib berishlar kerak. Buni kiloga boshqaga olib kelmaganmiz, kiloga boshqaga bermaymiz. Zul, lekin Elbi kilosini aytib o'tgan yaxshi. Bittasini shuna so'yib yuborsangiz, 40 kilo yoshi bor joniga. Biz u hamma tomonlama narx to'g'ri kelmasa, olib kelib sotmaymiz qo'ydi. Ey, yapyo. Qo'ylar, endi to'xtib ketgan, qo'ylar. Bir-biridan zo'ragan o'zi. Bu qo'y hali Elbi bittadan bola tug'sa, Elbi. Ana keyin tomosha qilishadi. Yana qat to'g'ib ketadi. Keyin u 500 dollar, 1000 dollardan ham bergisi kelmay qolardi bittadan bolasini olgandan keyin bu qo'y Elbi. Agarlar tavsiya qilamiz, ekranni nomiga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Lakassa so'raydiganlarga Telegramdan lakassa deb yozib bersalar, egalarimiz lakassasini tashlab berishadi. Ba'zi egalar telefonini ko'tara olmay qolyapmiz, shuni lakassa so'rashib, shuni aytib o'tib ketganingiz uchun. Lakassa deb Telegramdan yozsangiz, lakassani tashlab berishadi, ustiga kelib ko'rib olishlar ham mumkin. Sog' bo'linglar, egalar.